عشق مزار ده دل آزار ده ار بازار ده ارزان ناموز ایتل میز خار الزد مکار تکرار و تکرار سرسان ناموز قلب مزلرگه ساخت سوزلرگه ناموزسیزلرگه یالغان ناموز تشلب کتلگن قدر توکلگن بگن کچلگن ایمان ناموز ارزان ناموز سرسان ناموز ناموزسیزلرگه یالغان ناموز تشلب کتلگنی قدر توکلگنی بگن کچلگنی ایمان ناموز Yaxshimisiz? Hammasi joyda. Shoshilmasdan ko'zingizni oching. Boshingiz aylanmayaptimi? Yaxshimisiz? Siz kimsiz? Men qayerdaman o'zi? Siz shifoxonadasiz. Men sizni doktorizman. O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Shoshilmang. Ko'zingiz tiniq ko'ryaptimi? Qora yoki qizil chiziqli yo'qmi? Yo'q, menimcha. Go'zal. Go'zal qayerda? Unga nima bo'ldi? Iltimos, siz o'zingizni bosing. Sizga darrov turish, hayajonlanish mumkin emas. Harakatlanmang. Nima bo'ldi o'zi? Oyoqlarim juda ham qolsiz-ku. Ularni sezmayotgandayman. Boshida shunaqa bo'ladi. Siz 3 oy komada yotdingiz. Nima? Ha. Aniqrog'i 3 oy 5 kun. Og'riqli bo'lib turadi, o'tib ketadi. Bo'lishi mumkin emas. Yaxir. Go'zal. Go'zal. Qimirlamang. Go'zalga nima bo'ldi? Nega javob bermayapsiz? Iltimos, chuqur-chuqur nafas oling. Sizga hayajonlanish mumkin emas. Siz kim haqida gapirayotganingizni tushunmayapman. Biz hozir uydagilarga xabar beramiz. Albatta yetib kelishadi. Keyin hamma savollaringizga javob olasiz. Xo'pmi? Xo'p. Men hozir uydagilarga xabar beraman. Ey xudo. Yo'q. Alo? Valiki masalan? Voy, rostanmi? Voy, xudoyim ey. Voy, rahmat. Dadasi, dadajonisi, o'g'limiz. Ha? Tinchlikmi? Sekinroq. Voy, voy, o'g'lim, o'g'limiz o'ziga kelibdi. Nima? Rostanmi? Ha. Ey Allohim, o'zingga shukr. O'zingga shukr. Voy, nimaga turibsiz? Yuring, shifoxonaga boramiz. Yur, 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 yur. Voy, bo'ling, bo'ling. Buning kiyimingizni almashtirib oling. Thank you.
keldiz mi? O'zing yaxshimisan? O'sha kuni senga hech narsa qilmadimmi? Hech qayering lat yemadimmi? Yaxshimi? O'zingizcha hech qayeringiz og'rimayaptimi? Yo'q. Faqat hali turishga ruxsat berishmadi. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Menga uch oydan buyon yotibsiz deyishdi. Bunga ishonish juda qiyin. Ha, shunaqa. O'zi ham hammani qo'rqitib yubordingiz. Xudoga shukr, o'zingizga kelibsiz. Yaxshimisan? Ko'zimni ochishim bilan faqat seni so'radim. Aliyam, telefonim berishmayapti. Güzel. Bu hazırlaşma, nikah uzun mu güzel? Men endi birovni xotinim olish kerak. Farhod bilan to'yimiz bo'ldi. Nima? Bo'lishi mumkin emas güzel. Kechirasiz, Farhod Rustamovich. Nima gap? 10-chi palatadagi bemorni operatsiya joyi og'riyotganmish. Hozir borib tekshiraman. Boravering. Xo'p, aytaman. Ye, mumkinmi, boshliq? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, kel bola? Yaxshi keldingizmi? Qani? Ha, rahmat. Marhamat. O'z yaxshimisiz? Rahmat. Amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Xo'sh, yaxshimisiz, kuyov bola? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Allohga shukr. Uyoqda qizim yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Xo'sh. Ishlar qanday ketyapti? Qiynalmayapsizmi? Yo'q, hammasi joyida. Go'zal yaxshimi? Yaxshi yuribdi. Abu Dima haligacha ishga chiqishga ruxsat bermayapsiz. Hozircha uyda onamni xizmatlarini qilib tursin. Keyin yana bir o'ylashib ko'ramiz. Tushunarli. Men oilangizga aralashmoqchi emasman-ku, lekin go'zal shuncha vaqt o'qib, ishlab, tajriba orttirib, malakasini oshirgan. Qisqa qilib aytganda, o'z kasbining eng yaxshi mutaxassislaridan biri bo'ldi. Endi bunday qobiliyatni uyga qamab qo'yish biroz nohaqlik emasmi? Gapingiz mutlaqo to'g'ri. Lekin bilasiz, qizingizni juda ham yaxshi ko'raman. Keyin bu yerda ishlab yurishini istamayman. Lekin siz haqsiz. Uni ishga chiqishiga ruxsat beraman. Faqat hozir emas. Bunga biroz vaqt kerak. Yaxshi. Juda yaxshi. Ha. Siz meni bugün ancha xursand qildingiz. Rahmat. Xo'p, mayli bo'lmasam men turay. Salomat bo'ling, kuyov bola. Salom deb qizimga. Bir narsaga tushunmayapman. Men bu yerda bu ahvolda yotibman, sen u yerda to'y qilib. Men shu narsani istagandi bo'lasizmi? Shunga majbur bo'ldim. Chunki men dadam uchun va'da qilgandim. Men hatto jonimga qasd qilishga urinib ko'rdim.
Beni oylamadın mı güzel? Beni de maklama. İltimos Alişer eken beni kıynamayın. Ahır beni deyip şu ahvolge düştüyüz ki. Beni ilacım kalmadı. Küçüm yetmedi. Beni geçirin İltimos. Yaxşı mısınız? Beni yalnız qaldırın. İltimos qilaman sizdan. Men ketganim bilan biror narsa o'zgarib qoladimi? Ketgan odam ketib bo'ldi. Siz tirik qolganingizga shukr qiling. O'zingizga kelsangiz bo'lardi. Xadimiy, otangiz kelishadi. Axir, 3 oy tepizda qon bo'lishgani yetadi. Endi xursand bo'lasiz. Undan ko'ra tayyorlaning, tashqariga chiqamiz. Ularni kutib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, va alaykum assalom. Rahmat. Masalani necha marta aytishim kerak? Ishingizni bilib-bilib qilinglar. Agar shikoyat tushsa yana, oyligingizdan kesib o'tirmayman. Birato'la ishdan bo'shataman qo'yaman. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Mana bu yerda hozir yangi ovqatlarning surati chiqqandi. Ko'rasizmi? Qani. Yaxshi. Rahmat. Bu rasmni siz oldingizmi? Yo'q. Undan e'tir jayapsiz. Xo'p. Rahmatni o'sha men bir rasm olgan odamga aytasiz. Xo'p. Uzr. Mayli. Boring. Yaxshimisiz? Charchab qolmadingizmi? Hozir uydagilaringiz ham kelib qolishadi. Voy, ana kelib qolishdi. Alisher bolam. Voy, onang o'rgilsin. Voy, jonim bolam. Assalomu alaykum. Voy, o'zim o'rgilay sendan, bola jonim. O'zim o'rgilay. Hoy, bola jonim. Onajon. Jonim bolam. Qaytarib bergani rost bo'lsin. Men endi boshqa seni ko'zlaringni ko'rmayman deb qo'rqqanim. Allohim, o'zingga behisob shukr bo'lsin. Behisob shukrlar. Yig'lamasiz-chi, men yaxshiman. Nimaga yig'laysiz? Onasi, men ham bolam bilan bir ko'rishay. Assalomu alaykum, bola jonim. Bola jonim. Va alaykum assalom. Tuzalganing rost bo'lsin, bola. Rahmat, dada. O'zingga shukr, yetkizganiga shukr, Allohim. Bola jonim. Dada jon, kechiringlar. Sizlarni ham xavotirga qo'ydim. Unday dema bolam. Sen bizni kechir. Ko'zingni ochganingda yoningda bo'lolmadim. Yo'q, yo'q. Qo'ysangiz-chi, aka. O'zi bir kunga sizlarni zo'rg'a uyga jo'natdim. Ular sizni har kuni tepangizda o'tirib chiqishdi. Bolajon, o'zim o'rgilay. Nega arvacha desam bolam? Nima, yurolmayaptimi bolam? Ha? Yo'q, xolajon. Charchab qolmasliklari uchun ertaga albatta ruxsat beraman yurishlariga. Umringizdan baraka toping qizim. Tun kun bolamni boshida parvona bo'ldingiz. Rahmat. Kasbingizni haqiqiy fidokori ekansiz qizim. Rahmat aka. Meni Alisher bolam ham xuddi sizdek. Ishimiz shuda. Ilohim, ilohim orzu niyatlaringizga yetishib yuring. Ilohim, ilovanda shu kasbingizni orqasidan unib o'sing, baxtli bo'ling. Ha dadasi. Yaxshi joylardan ato qilsin ilohim.
Allah'a kaygılar. Allahu Ekber. Oy bana bey. Cüdeyim hava atırken koyduyum. Tohtin. Assalamu alaikum. Qayerdan kelyapsiz? Haligi bir zumga ko'chaga chiqqandim. Ko'chaga? Qanaqa ko'cha? Kimdan so'rab chiqdingiz? Uzr ayjon, shunaqa shoshilinch. Nima shoshilinch? Men oyizga telefon qildim. Uyingizga ham bormabsiz. Ishdan bo'shaganingizga mancha bo'lgan. Demak, yana Alisher ko'rgani borgansiz. Yo'q, oyjon, unday emas. Unda yana qanaqa shoshilinch joyingiz bo'lishi mumkin, ha? Hali menga yolg'on gapiradigan bo'lib qoldingizmi? Men haligi boshqa bormayman, oyjon. Alisher aka o'zlariga keptilar. Endi boshqa bormayman, va'da beraman. Menga qarang, qanaqa betarbiya ayolsiz, ha? Ota-onangiz faqat ish deb ko'chama-ko'cha yurib sizga tarbiya berishmaganmi? Oyjon, iltimos, ota-onamni... Kimmi dey bo'lmasa? Kimmi? Umrim bino bo'lib, sizni xayolni ko'rmaganman. O'g'limni yuzga oyoq qo'yib, begona erkakning yoniga borishga qanday haddingiz sig'di? Qanday haddingiz sig'di deyapman. Uyatingiz bormi? Kechiring, oyjon. Menga qarang. Agar yana bir marta shu ishiqsangiz, sizni ham Alisher ham qamatib yuboraman, tushundingizmi? Sendaqa yengil tag, xulqi buzuq ayollarga ham qonun bor. Tushundingmi? Tushundim. Ahmoq. Yaxshimisiz, Alisher aka? Yaxshi, o'zingcha? Biz ham yaxshimiz. Amakim, yaxshimilar? Rahmat. Hamma yaxshi. Dadam, baribir ajrashasan. Uyga ko'chib o'tgin deb rosa ham ko'p urishdilar. Lekin men unday qila olmadim. Nega? Dada jonim bilan oyjonni ko'zim qiymadi. Ular shundoq ham sizni o'ylab juda ham qiynalib ketishdi. Rahmat. Unaqa demang. Men shunchaki burchimni bajardim. Ularni yolg'iz tashlab qo'ya olmasdim axir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Go'zal, yaxshimisan qizim? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? Men ham yaxshiman, Allohga shukr. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, oshxonada ish qilayotgandim. Dadam yaxshimilar? Dadangmi? Dadang juda o'zgarib qolganlar. Nafaqaga chiqib uyda o'tiradilarmi desam, kuni bilan uyda yo'qlar. Hatto tunda ham qaytmayaptilar ba'zida. Har xil yomon xayollar kelyapti. Ha, mayli, bizni qo'y, o'zingdan gapir. Nima gap? Haligi uyda ozgina muammo. Ko'chada sang'ib kelib darrov telefonga yopishdingizmi? Kim bilan gaplashyapsiz? Oyim bilan gaplashayotgandim. Salom ayting. Tinchlikmi qizim? Tinchlik emas. Hammasi juda yomon. Qiz,
desem nima yo'naqa deysan? Meni nima ko'yga solganingizni ko'ryapsizmi? Endi ko'yingiz joyiga tushdimi? Xursandmisiz endi? Mana aka, joy tayyor bo'ldimi? Hozir banket keladi soat. Bo'lib qoldi. 11 da. Xo'p bo'ladi. Ya, qonib jon. Assalomu alaykum. Tolib aka, qalaysiz? Bormisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisan aka. Rahmat, o'tiring. Ha, rahmat. Qaring, Omin. Mana shu kafe eng gullab, yashnab, gurkirab ketsin. Aytganingizga. Allohu akbar. Qalay yangi ishlar, ha? Rahmat, yaxshi. Lekin senga qoil qoldim. Nega? Birdan shuncha ish qilib tashading, ha? Ha. Hamma rozida shu gap. Faqat seni gapirishyapti. Ay, yaxshi, yaxshi. O'zingizning ishlaringiz yaxshimi? Endi meniki nima ham bo'lardi. Menga qara. Meni ham shu kafeinga ishga olsang bo'lmaydimi, ha? Ya aytgancha salatlarni ichak chavog'ini chiqarib tashlayman. Ishonaver. Yo'q aka. Ha? Oshpazlarimiz yetarli. Rahmat. Mayli. Nima ish bo'lsa ham qilaveraman. Men ham shu ishga olgin yoningga, ha? Bu issiqda quyoshni tig'ida ishlayverish jonga tegib ketdi. Buyurtmam ko'p. Borib ishlagim kelmayapti. Issiqni qara. Aka, sizni ishga olsam kafe yopishga to'g'ri keladi-yu. Yo'q, nega, aka? Menga bir marta ishon. Mana shu biznesingni gullatib yashnatib yuboraman. Yo'q. Javob. Xo'p deb qo'ygin, aka. Qadrdorligimizning haqqi xo'p degin endi. Ha? Ha. Mayli. Bo'pti, ishga olaman, faqat bitta sharti bor. Aytaver, har qanaqa shartingni bajaraman. Ishga kirgan kuningizdan boshlab ichishni tashlaysiz. Ha, endi ishga kelgandan keyin ichmaymiz-da. Yo'q, meni tushunmadingiz. Umuman hech qayerda ichmaysiz. Ha? Nima deysiz? Bo'ladimi? Nima gap, aka? Alisher bolam yaxshimi? Ha, o'ziga keldi. Allohga shukr, o'ziga keldi. Bu yoq endi sekin-sekin izga tushib ketadi. Ha, tuzalgan rost bo'lsin, aka. Rahmat, rahmat. Ertaga biz ham bir bor ko'rib kelamiz. Aytganing kelsin, aytganing kelsin. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Rahmat. Qizim. O'ningizga qarang. Xo'p, yaxshi o'tiring. Xo'p, rahmat qizim. Endi Alisherjonga qachon ruxsat berar ekan? Ha, bir kunlarda ruxsat beramiz deyshyapti. Hali aravachada yuribdi. Ha. Bu vaqtinchalik. Xo'sh, nima gap? Gapirchi. Nimani gapiraman, oyi? Nimani bo'lardi? Ering nima dedi? Aytarli gap gapirmadilar. Ko'rdik-ku, qaytdik. Ancha yaxshi bo'lib qopdimi? Ha, amaking aravachada yuribdi dedilar-ku. Ha, shunaqa. Lekin bu vaqtinchalik deyishdi. Tez orada javob berishsa kerak. Haliki. Oyi, men... Menimcha ajrashaman. Bu nima deganing, jinnimisan? O'ylab gapir. Oyi, endi menga nisbatan ismasalar kerak. Ey, menga qara. Aqlingni yig' Gulnora. Undan ko'ra keksalarning xizmatini qilib, ko'nglini olgin. Axir dadang seni ajratish mavzusidan endi sovuganday bo'ldilar. Bu yoqda sen bu gapni gapirib turibsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Nimagadir kayfiyatingiz yo'q o'xshaydi.
Tinchlikmi mi? Qanday qilib kayfiyatim bo'lsin? Na o'g'lim aytganimni qiladi, na kelinim. Tinchlikmi mi? Tinchlik emas. Sababini xotiningdan so'ra. Go'zal, nima gap? Tinchlik. Hech gap yo'q. Hech gap yo'q. Nima meni yolg'onchiga chiqaryapsizmi? Oy, o'zingizni bosing. Sizni buncha asabiylashtiradigan nima bo'ldi o'zi? Mana buning mendan so'ramasdan ko'chaga chiqib ketdi. Yana qayerga degan? Qayerga? Alisher o'ziga kelganmish. O'shani borib ko'rib keldi. Sen kun bo'yi ishda, xotining esa boshqa erkaklar bilan yallo qilib yuribdi. Oy jon, nimaga unaqa deysiz? O'chir ovozingni. Shu gaplar rostmi? Men sendan so'rayapman, shu gaplar rostmi yolg'onmi? Nima degandim men senga? Sen nima? Yaxshi gapni tushunmaysan. Men hech narsa qilmaganman. Men senga nima degandim? Nima degandim? Yana bir marta borsa, oyog'ingni urib sindiraman deganmidim? Oyog'ingni urib sindiraman deganmidim? Agar sen o'lmaysan. Nima qilding? Bo'lding. Endi hammasini unut. Taqdirga tan ber. Yo'qsa hammaga yomon bo'ladi. Sendan iltimos. Meni yana vahshiylik qilishga majbur qilma. Sen bu yerda nima qilyapsan? Sendan birov hol-ahvol so'rab kelsa, qilayotgan muomalangni qara. Men seni yo'qlashingga zor emasman. Nega kelding, dardingni ayt. Qoyli. Shu turishingda ham pas ketging kelmaydi-ya. Ahvolingni qara. Bir mayib majruh bo'lib qolgansan-u. Hech o'ylab ko'rdingmi yo'q? Balki mana shu ahvolga tushib xor bo'lishingga dadamni o'ldirganing sababdir. Men dadangga nisbatan husumatim bo'lmagan. Agar gaping tugagan bo'lsa, bu yerdan chiqib ket. Aslida men boshqa narsa uchun keldim. Xo'p, shuna qilib Gulnora bilan ajrashasanmi yoki uyingda xizmatkor qilib olib yuraverasanmi? U maras. Seni meni xotinim bilan ishing bo'lmasin. Shunaqa degan, demak undan voz kechmaysan. Voz kechamanmi? Voz kechmaymanmi? Sen unga hech qachon erisha olmaysan, tushundingmi? Sen o'zing haqingda o'yla. Qolgani meni ishim, xo'p? O'g'il, bosa bunga tegma. Yo'qol ket bu yerdan. Mayli. Sen o'zingni ehtiyot qilgin.
Eriz uyg'onmadı mı? Yo'q hali. Qanaqa bee'tibor xotinsiz a? Bunaqada ishga kech qoladi-ku. Boring, uyg'oting. Xo'p bo'ladi oyijon. Eshitaman. Assalomu alaykum. Farhod Rustamovich, sizmisiz? Ha, menman. Kim bu? Men ichki ishlardan qo'ng'iroq qilyapman. Ustingizdan shikoyat tushgan. Kim? Nimaga shikoyat qiladi? Bir ayol. Ismi Sharifa Nasiba Akbarova. Balakat. O'zini mahkamaga kelganingizdan keyin gaplashamiz. Qachon kelasiz? Men hozir harakat qilaman. Iltimos, vaziyat chigallashtirmasdan tezroq keling. Xo'p. Tinchlikmi? Nima tinchlikmi? Sen nima gap o'ylab turibsanmi? Yo'q, sizni uyg'otgani chiqqandim. Nonushta tayyor bo'ldi, tezroq chiqing. Yaxshi, hozir boraman. Xo'p. Sen tintayni deb shu ahvolga tushib o'tiribman. Sekin turasiz. Men yordam beraman. Menim jamas yo'lda. Albatta. Aytgandim-ku. Soppa-soqsiz. Sizga rahmat. Arzimaydi. Arzida. Siz meni hayotga qaytardingiz. Buni juda ham xursandman. Endi menga ruxsat bersangiz, men uyga qaytsam degandim. Buni iloji yo'q emas. Lekin sog'lig'ingiz tiklanmasa yaxshi bo'lardi. Yo'q. Tushunaman. Lekin men qolgan uyda davom ettiraman. Shundog'a juda ham ko'p qolib ketdim bu yoqda. Mayli. Siz nima desiz shu. Faqat muolajalarni uyda qilasiz. Xo'p. Ya to'xta. Qayerga shoshasan? Nima deysan? Hop, men bu yerga janjal qilgani kelganim yo'q sen bilan. Negaligini umuman ahamiyati yo'q. Bu yerga qadamingni bosmasliging kerak edi. Gulnora, jonimga tegib ketding bilasanmi? Men shunchaki o'tib ketayotgandim. Seni ko'rib to'xtashga majbur bo'ldim. Men Alisher bilan gaplashdim. U sen bilan ajrashmoqchi Gulnora. Sen o'zing Alisher nima qilasan? Hozir ahvolingni qaragin. Keyin o'ylab ko'rdim. Qorningdagi boling bilan qayerga borasan? Hech kimga keraging yo'q hozir. Tushunyapsanmi shuni? Baxtsiz bo'lsam bo'lamanki, lekin sen bilan birga bo'lmayman. Bu oddiy ayblov emas. Axir sizni giyohvandlik bilan, dori bilan ayblashyapti. Aka, menga bir qarang. Yo nima, dori furushga o'xshaymanmi? Bizning vazifamiz kelgan shikoyatlarni o'rganib chiqib, chora ko'rish. Qolganini tergov va sud hal qiladi. Nimaga tushunmaysiz? U ayol sog'lom emas. Esa kirdi chiqdi bo'lib qolgan. Kelganidan nahotki sezmadingiz. Yurish turishidan darrov bilib olsa bo'ladi-yu. U ayol bir telba. Men esa uni doktoriman. Doktora? Ha.
Men unga qo'limdan kelgancha yordam beribman. Evaziga mana olgan rahmatim. Unday bo'lsa, ozgina kutamiz. Hozir o'zlari ham kelib qolsalar kerak. Bemalol. Qani? Ko'raylik-chi, gaplaringiz haqiqatmi yoki jazoingizni og'irlashtiradimi? Sen gözün ama yetişmeyemdi. Hamanlar seni muhayya okup koygen busa. Gel evine. Merhamet oturayım. Vay, Nozimbek. Siz bu yerde ne makul yapsız? Bu adamını ben çakırdım. Nega? Bular meni doktorim. Albatta rasmiy emas. Ha. Lekin bularni topib kelganingizga qo'yilman. Nasib opa. Labay. Yaxshimisiz? Ha. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Ha, bemalol. Haliga doringiz yoningizdami? Dorim tugab qolgandi. Tugagan bo'lsa, men sizga o'zim yangisini olib beraman. Xo'p, rahmat. Nasib opa, siz men bilan birga yuring. Sizga yangi dori berib, keyin ikkalamiz Sodiqjonga sovg'a sotib olamiz. Xo'p? Men bu yerga erimni qamatgan odamning ustidan u nima bo'ldi? Opa, ishingiz hal. Aka to'g'rimi? To'g'rimi? Albatta. Qala. Biz ham choralarni ko'ryapmiz. Ana. U odam albatta hibsga olinadi. Albatta. Rostdanmi? Ha. Albatta. Siz bora qoling. Qolganini bizga qo'yib bering. Tura qoling. Yuring. Xo'p. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ehtiyot bo'ling. Uf, charchadim. O'ynayim kelyapti. Hech qanaqa o'yin yo'q. Shuni tugatasan, keyin o'ynaysan. Oyi, axir hozir ta'til-ku. Ta'til bo'lsa nima qipti? O'qib, odam bo'lishing kerak, bolam. Yoki sen ham dadangga o'xshab, ha? Ha. Dadasiga nima qipti? Dada, kiyinishni yorib olibsiz-ku. Yorvoraman-da o'g'lim. Qale. Menga qara. Sen jim o'tirib darsingni qilgin. Ha, yasam olib. Qayerga yo'l oldingiz? Ishga. Shu kiyimda qanaqa ish bor ekan? Siz meni aldab, yana ichkani ketyapsiz, shunaqami? Shoshma xotin. Bunaqa yasanganingizga qaraganda qizlar ham bo'lsa kerak-ya? Qanaqa qiz? Ha, meni eshitgan endi. Qisqasi, hech qayerga bormaysiz. Kiring uyga. Hajim bola. Meni eshit. Men restoranga ishga kirdim. Tushundingmi? Nima? Restoranga? Ha. G'olib restoran ochgan ekan. Meni qo'yarga qo'ymay, aka iltimos deb ishga chaqirdi. Rozi bo'ldim. Shunaqami? Shunaqa. Birinchidan, G'olib restoran emas, kafe ochgan. Ikkinchidan, nima siz mana bu qorningiz bilan ofitsiantlik qilmoqchimisiz, dadasi? Kafe mi, restoran mi, nima farqi bor? Men ofitsiant emas. Ish boshqaruvchi bo'lib ishga kirdim. Sen ko'p gapirma-da, asabga tegib. Kechqurunga bir yaxshi ovqat qilib qo'y. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Thank you.
canım. Ana, sekin dur, şaşmasın. Şu gün git kızdır geninge şükür. Vay uzun borgili. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Ki bala buzum ki. Boylarından, hidlerinden, cüdeyim sabırıp gitgenmez seni balam. Uzaydı yakış kıskıl yapsam mı? Oycan, şimdi her korganızı şuna kadar yığla uğrası mı? Yığla uğraman balam. Kursan ben. Korganımdan kursan ben. Uzun borgileyim. Mayla, hala. Oğlayızı bana sizge tapşırdım. Beni bara degen joylarım bari de ağayını. Yok balam, avukatım tayyor. Yemezsen gitmeyiz. Rahman, Xolajon, uzur, uzur. Keyingi safar inşallah. Alisher, o'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p, rahmat, o'rta. Nimadir kerak bo'lsa, albatta menga qo'ng'iroq. Xo'p. Mayli, xola. Sog' bo'ling. Hammaga salom. Yaxshi boring. Rahmat, hammasi uchun rahmat. Azizim, xola. Sog'. Assalomu alaykum, Alisher aka. Va alaykum assalom. Xotiring ham sog' ekan. Ovqatim ham tayyor, yiroqal. Güzel. Güzel. Labi. Nima tur kerak? Otur. Nimani o'ylayapsan? Nimaga xayol surib qolding? Alisherni o'ylayapsan, ha? Bas qiling. Nega bas qilaman? O'shani o'ylayapsan, ha? Unaqa emas. Dadamni o'ylayotgandim. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh. Siz dadamga tuhmat qilgan odamni tanarkansiz. Lekin o'zimga qoyilman. Birmas, ikkita sevganingiz bor. Ulardan qo'rqmaganim qarang. Birovni xotiniga ko'z tikib, lekin juda katta xato qilyapsan. Yo'q, bacha, ular yaqinda ajrashishadi. Meni ishonchim komil. Siz tushunmayapsiz. Men endi hech qachon turmush qurmayman. Shuning uchun xotiningizga endi iloj yo'q. Ular endi meni hayotimda yo'q, ikkalasi. Ajrashmoqchimisizlar? Geçilgen ey iman mı namus, arzan mı namus, sersan mı namus, namus sizlerge, yalgan mı namus, taşlep getirgen ey kadri tokilgen.